Assalomu alaykum, kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q, man ham hozir keldim, bir soat bo'ldi. Yana daraxtdan soyasida o'tiraylik. Yo'q, mo'rcha po'rcha yo'qmi daraxtlarga? Mo'rcha. A, chumoli. Bilmasam. Tug'ilgan kuningiz qachon? Nimaga? Ana коробка chaga pishakcha solib sovg'a qilamanda, hamma shunday qiladi-ku. A, mushukcha. 15 mart. O'tib ketdi, xudoga shukur. Hozirgi bachchalarni qarang, hammasi telefon o'ynab yuribdi. Man bachchaligimda do'ppi tepib yuraydim. Ha, boshqa keladigan do'pimi? Kalapush-ku. Kalamush. Kalapush. O xola, man qayerdan bilaman uni? Oz to'xtang qani. Yaxshi, arzon tavaqchi qayerga bo'lib bera? Ah. Bilmaykanmi xola? Assalomu alaykum, nima buyurasizlar? Birinchi jo'ba bormi? Mayda qayish bormi? Lo'blo qayish bormi? Bichak bormi, bichak? Go'ri nob bormi? Ketdik Buxoro kafe ketamiz ya. Til o'rgansam bo'lar ekan, turistlar bilan gaplasholmayman ha. Qaltaqchan qanaqa qolib ketganlarini. Menga qarang. Mo'rcha, ro'pakcha, tavaqcha, pishak. Men umuman sizni tushunmayapman man. Vag'ar qilmang qani. Vag'ar nima u? G'uncha deb.